Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler. İstiklal gündelik haberlerimizi görüşünlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yalqun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibindeki en mühim haberlerini huzuruna sunumuz. Qanamızda qıtanlar ekranımızda olsun. Kanada Xitoyning harbiy organlarga munosabatlik tadqiqot mablag'ini to'xtatadiganligini e'lon qildi. Kanada hukumati 14 fevral Xitoyning harbiy va bexatarlik organlariga selinayotgan munosabatlik tadqiqot mablag'ini to'xtatadiganligini e'lon qildi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Kanadaning yangilik yaratish, ilm-fan va sanoat ministri François Philippe Champagne, Səhiyyə ministri Jean-Yves Duclos və CX ministerliği qatarlıq organlar birlikdə bayonot e'lon qilgan bo'lib, bayonotda sezgur sohaga chetishliq tadqiqot turlariga mablag' iltimos qilish masalasida agar bu turda ishlayotgan har qanday tadqiqotchi Kanada davlat bexatarligiga xavf elib keladigan davlatning armiya, mudofaa yoki davlat bexatarlik organi va tajribaxonasi bilan munosabati bo'ladi ekan, bu turdagi mablag'ga erisholmaydi deyilgan. Bildirilishicha, bu cheklama Kanada yangilik yaratish fondi jamiyati va Kanada Federativ tadqiqot yordam kengashidan mablag' talab qiladigan tadqiqot turlariga qaratilgan. Bayonotda Kanadaning ilg'or tadqiqot ekologiya sistemasining xalqaroda oldingi qatorda ekanligi, boshqa davlatlarga ishlaydigan tadqiqotchilarni jalb qilishi mumkinligi, muhitga bo'lgan tahdidning davomli kuchayishiga ergashib, Kanada hukumati yanada ilgirlagan holda harakat qo'llanishi kerakligi o'tirg'a qo'yilgan. Bayonotning oxirida ta'kidlanishicha, ministerlarning Kanada Universitet jamiyati va Kanada U15 tadqiqot universitetlari birlashmasiga maktub yozib, ularni barliq tadqiqot hamkorliklari bo'libmi sezgur tadqiqot sohalariga chetishliq hamkorliklarda aloqador belgilamalarga amal qilishga chaqirgan. Xitoy Amerikaning ikki shirkatiga jazo yurgizganligini e'lon qildi. Amerika ovozining 16 fevraldagi xabarida bildirilishicha, Xitoy Savdo ministrligi 16 fevral Amerikaning Lockheed Martin va Raytheon texnologiyasi nomli ikki cho'ng shirkatini ishonchsiz o'rinlar tizimligiga kirgizgan bo'lib, mazkur cheklama orqali ikki shirkatning Xitoyga munosabatlik import-eksport savdo faoliyatlariga qatnashishini cheklaydi ekan. Bildirilishicha, Xitoy bir yil ilgari Amerikaning mazkur ikki mudofaa huddigarlik shirkatining Tayvanga 100 million dollarlik qurol sotganligi sababli jazo yurgizganligini e'lon qilgan. Ma'lum bo'lishicha, Amerika armiyasi 4 fevral Amerikaning havo tavalligiga tajovuz qilgan Xitoyning razvedka sharini etib tushirgandan keyin Amerika Xitoyning razvedka shariga munosabatlik 6 organni jazolagan. Xitoy buningga norozilik bildirib, o'zining egilik huquqi va bexatarligiga ziyon yetkazadigan Amerika organlariga qarshi tadbir qo'llanganligini aytgan edi. Bildirilishicha, Xitoy e'lon qilgan mazkur jazolash qarori Amerikadan o'ch elish bo'lib, ayni vaqtda Xitoy savdo ministrligi Amerikaning Xitoy shirkatlarini nomuvofiq bostirishini to'xtatishini umid qilganligini hamda o'zlarining zarur tadbirlarini qo'llanib, Xitoy shirkatlarining qonunli huquqiy va manfaatini qo'g'daydiganligini bildirgan edi. Qozog'istondagi Uyg'urlar Turkiyadagi ofatga uchraganlarga 16 million tanga i'ona qildi. Qozog'iston Uyg'urlari Cumhuriyetlik Millatlar Madaniyat Markazi vakillari Qozog'iston Xalq Majlisi bilan birlikda Turkiyadagi ofatga uchragan xalqqa 16 million tanga i'ona qildi. 15 fevral Qozog'iston Uyg'urlari Cumhuriyetlik Millatlar Madaniyat Markazining vakillari Turkiya Cumhuriyetining Olmaotadagi bosh konsulxonasini ziyorat qilib, Turkiyada yuz bergan yer tebrashda qazo qilganlarni xotirlash uchun gul taqdim qildi va Turkiya xalqidan hal so'radi. Bosh konsul Ali Reza Akinci Uyg'ur vakillarini maxsus kutib oldi. Ziyorat jarayonida Qozog'iston Uyg'urlari Cumhuriyetlik Millatlar Madaniyat Markazining raisi va Qozog'iston Xalq Majlisining a'zosi Tulquntay Abduxalil hal so'radi va ikki davlatning yaqin munosabati va xalqining bir-biriga bo'lgan muhabbatini tilga olgandan keyin Turkiyada yuz bergan fojia hammamizda zo'r andisha va ta'sir qo'zg'adi. Qozog'iston Uyg'urlarga vakolatan biz sizlar bilan birlikda motam tutamiz va chunqur ta'ziya bildiramiz dedi. Bosh konsul Ali Reza Akinci qarindoshlarining fojiasiga qarab turmasdan yordam qo'lini sungan Qozog'istondagi barliq fuqarolarga rahmat etdi va ofatdan keyin Qozog'iston prezidenti Qosim Jo'mart To'qayevning i'ona to'plash chaqiriqi va insonparvarlik yordamiga rahmat etdi. Qozog'iston Uyg'urlari Cumhuriyetlik Millatlar Madaniyat Markazi Turkiyadagi ofatga uchragan qarindoshlari uchun i'ona to'plash faoliyati uyushtirgan bo'lib, har qanday qozog'istonlik yordam bera oladigan hisobot bilan ta'minlagan bo'lib, natijada qisqa vaqt ichida 16 million 96 ming 17 tanga to'plangan. Mazkur mablag' bosh konsulning tavsiyasi bilan Turkiyadagi ofat va jiddiy ahvollarga taqobil turish organi bo'lgan ofatning rasmiy hisobiga yo'tkaldi.
Ko'rish oxirida vakillar o'miki Ioni bilan birga Turkiya xalqiga ta'ziya maktubi topshirdi. Shundaqla ofatda qazo qilganlarga atab gul taqdim qilish bilan birga rasmiy ta'ziya daftariga o'z tuyg'ularini yozdi. Qirg'izistondagi Uyg'urlar Turkiyadagi ofatga uchragan qarindoshlarini unutmadi. Turkiyadagi ig'ir yer davrash ofatidan keyin ofatga uchraganlarga atab boshlangan yordam safarbarligi butun Turkiya va dunyoning har qaysi joylarida qizg'in davom qilayotgan bo'lib, Turkiyadagi Sharq Turkiston tashkilotlari va xalqimizmi ofatning birinchi kundan boshlab ham ofat rayonida xizmat qilmoqda, hamda iqtisodiy yordam safarbarligini jiddiy davom qilmoqda. Shundaqla dunyoning har qaysi joylaridagi Sharq Turkiston xalqi tashkilotlarimi qo'lidan keladigan butun imkoniyatlar bilan, shuning jumlasidan Turkiyada ofatga uchraganlarga atab boshlangan bir qalb i'ona to'plash faoliyatiga Dunyo Uyg'ur qurultiyi 1 million lira i'ona qildi. Shundaqla Qirg'izistondagi Uyg'urlar $95,000, Bishkek Madina bozoridagi Uyg'urlar $40,000 bo'lib, jami $135,000, ya'ni 2,546,000 lira i'ona qildi. Yordam safarbarligi hali ham davom qilayotgan bo'lib, muhojiratdagi xalqimiz butun kuchi bilan turk xalqining yanida ekanligini bildirishmoqda. Shundaqla ofat rayonidagi har qaysi shaharlarda xizmat qilayotgan Uyg'ur fidoilarmi kecha-kunduz xizmat qilmoqda. Navbatda Turkiyaning 10 viloyatida yuz bergan yer davrash ofatida qazo qilganlar 38,044 kishiga, yaralanganlar 108,068 ga yetdi. Ofat rayonlarida izlash qutqizish faoliyatlari davomlashmoqda. Xitoy madaniyat qirg'inchiligini davomlashtirish planini e'lon qildi. Atalmış Uyghur Abnum Rayonluq Millatlar İşleri Komitetining Din İşleri idorasi yaqinda Sharq Turkiston xalqining madaniyati hamda milliy xoslig'i, shundaqla diniy kimligini yo'qotish maqsadida atalmış Abnum Rayonning 14-5 yillik Millatlar Ittifoqligi taraqqiyotidagi namuna rayon barpo qilish yirik planini besib tarqitib e'lon qilgan. Xitoy yaqinqi yillardan beri Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy va madaniyat qirg'inchilik jinoyatini yolg'on tashviqotlar orqali xalqaro jamiyatdan yoshirishga urinish bilan birga bemalol holda atalmış islom dinini xitoylashtirishda ching turish, islom dinini sotsializm jamiyatiga uyg'unlashtirish qatorliq terror siyosatlarini ijro qilmoqda. Bu qatim diniy ishlar idorasi e'lon qilgan atalmış yirik planda Sharq Turkistonda atalmış Junxo millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlashni asosiy liniya qilishda ching turimiz degan safsatalar ta'kidlangan. Qaramay tiz xabarlari to'rining bugungi xabarida bildirilishicha, atalmış yirik planda atalmış Junxo millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlashni asosiy liniya qilishda ching turish kerak deganlar ta'kidlanib, siyosiy o'rtaq gavda, iqtisodiy o'rtaq gavda, madaniyat o'rtaq gavdasi, jamiyat o'rtaq gavdasidan iborat 4 jihatdan plan tuzib o'rinlashtirma qilinganligi Sharq Turkistonni atalmış 14-5 yil mazgilida Xitoy bo'yicha Millatlar Ittifoqligi taraqqiyotidagi namuna rayon qilib qurishni planlab, butun Sharq Turkistondagi oblast, viloyat, shaharlarni nuqtaliq olg'a siljitadigan rayon, chunqur kengaytiriladigan rayon va mustahkamlab yuksaltiriladigan rayondan iborat 3 rayonga ayirib 2025-yilga borganda butun Sharq Turkistonni Xitoy bo'yicha Millatlar Ittifoqligi taraqqiyotidagi ulgu rayon qilishga haqiqiy kafolatlik qilish ta'kidlangan. Xitoy rejimi 2017-yili 12-oyda islom diniga munosabatlik yangi bir qonunni tuzib chiqqan bo'lib, mazkur qonun moddasi orqali 2018-yildan 2022-yilgacha bo'lgan 5 yil ichida atalmış islom dinini xitoylashtirish siyosatini qonunlashtirgan edi. Xitoy mazkur planga asosan Sharq Turkistonda islom diniga qarshi terror siyosatini tez sur'atda ijro qilgan bo'lib, Sharq Turkistonda hozirga qadar 16 mingga yaqin masjid cheqib etildi yoki buzib etildi. Saqlangan bir qism masjidlar boshqa faoliyat so'rovlariga o'zgartirildi. Undan boshqa dinga va milliy xoslikqa aloqador barliq ish harakatlar butunlay cheklangan bo'lib, Sharq Turkiston xalqi islom dinidan butunlay voz kechishga majburlandi. Xitoy rejimi bu qatim e'lon qilgan atalmış Abdunum rayonining 14-5 yillik yirik planini besib tarqitish orqali milliy qirg'inchilik siyosatini davomli ijro qiladiganligidan bishorat bergan. Hindiston Tibet-Hindiston chegarasida yana 9000 askar ko'paydi. Hindiston hukumati Hindiston, Tibet va Sharq Turkiston chegarasida yana 9000 askar ko'paydi. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha, Hindiston hukumati 15 fevral Himalaya tog'i etikidagi Hindiston, Tibet va Sharq Turkiston chegarasidagi amaliy kontrol liniyasini qo'g'dash uchun 4,1 kilometr uzunlikda tog' toneli yasash planini tasdiqlash bilan birga chegaraga yana 9000 askar avatishni qaror qilgan.
Hindiston Birlashma uchur va tarqitish ministri Anurag Tagor muxbirlarni kutib olish yig'inida Hindiston Tibet chegarasiga tutishadigan tog' toneli yo'lining umumiy uzunligi 283 kilometr. Bu yo'l elinganda Ladakhga bir yildagi har qanday vaqtda borg'ili hamda ziyorat qilg'ili bo'ladi degan. Anurag Tagor muxbirlarni kutib olish yig'inida yana chegara mudofaasini kuchaytirish uchun Hindiston yana qattiq tog' urushi mashq qilgan soqchi va askardan 9000 nafarni Hindiston Tibet chegara rayoniga avatadiganligini, Hindiston 17 milliard rubl mablag' selib tog' orqali tonel va munosabatlik yo'llarni yasab chiqadiganligini, tonel va yo'llarning 2025-yili 12-oygacha tamomlanadiganligini bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, navbatda Hindistonning Ladakh rayoniga taxminan 50 ming askar o'rinlashtirilgan bo'lib, yaqinqi yillardan buyon Hindiston bilan Xitoy chegara rayonlarini qo'g'dashni zo'r kuch bilan kuchaytirib, askarlarni zo'r darajada ko'paytgan. Chegaraga yangi qurol va uskunlarni o'rinlashtirib qolmay, yana tosh yo'l, tonel, gazarma va boshqa ul aslaha qurilishi qilishni kuchaytgan. Amerika Yaponiya armiyalari birlashma harbiy manevr boshladi. Yaponiya quruqlikda o'zini qo'g'dash qismlari bilan Amerika dengiz armiyasining quruqlikda jang qiluvchi qismlari Yaponiyaning g'arbiy janubida birlashma manevr o'tkazmoqda. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Yaponiya o'zini qo'g'dash qismlari bayonot e'lon qilib, Yaponiya armiyasi bilan Amerika dengiz armiyasining quruqlikda jang qiluvchi qismlarining Yaponiyaning Yiroq orollarini qo'g'dashni o'z ichiga olgan birlashma harbiy manevr o'tkazayotganligini uqtirdi. Bayonotda ko'rsatilishicha, manevrga ikki davlatdan quruqliq va dengizda jang qilish iqtidoriga ega askarlari bilan Osprey tipliq aeroplanlari qatnashmoqda ekan. Yaponiya o'zini qo'g'dash qismlari bilan Amerika dengiz armiyasining quruqlikda jang qiluvchi qismlarining taxminan 1700 xodimining ishtirok qilishi bilan o'tkazilayotgan To'mirmush nomli keng ko'lamli yillik manevrning 12-martgacha davomlashishi planlanmoqda ekan. Manevr Kagoshima o'lkasining Tokonishima va Kigajima orollari bilan Yaponiyaning Tayvan bo'g'oziga eng yaqin rayoni Okinawa orolini o'z ichiga oladi ekan. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atigi programmamizni ko'rishgacha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.